Assalomu alaykum akalar, Gentra mashinasi olib qo'ygandik. Andijondan mehmonlarimiz kelgan ekan. Ularga 195 ga 65 15 Tercello degan ballondan qo'yib berganmiz. Tishlarini ko'rishlari mumkin. To'rtta parasali bo'ladi. Suv yo'llari ochiq bo'ladi. Ballon diska защиталari to'rtta faslga yetadi. Danni yo'l sirpanchiq 5 shum ballon. Ballonimiz o'ta go'zal bo'ladi. 1 million 750 ming so'mga ishdan chiroyli qilib bitkazib berganmiz. Sog' bo'linglar. O'zlarini ballonlarini olib qo'yganmiz. Ko'rishlari mumkin. Achinarli holatda olib qo'ygan. O'zlarini ballonlari kimga kerak bo'lsa, bepulga olib ketaverasizlar bemalol. Manzilga keladigan bo'lsa, ko'pchilik so'rayapti. Tashloq tomondagi ekanlar, chap qo'llaringda bo'ladi. Ha, bag'da Kattali mozor ko'pchilik biladi. Kattali mozor svetofordan o'tganlardan keyin o'ng qo'llaringda bo'ladi. Bu diskamiz aksiyaga tushgan 32 dollardan. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaveringlar. Mana biz diskamiz Cobaltga tushadi. Рабочий ballonlarimiz achinarli holatda ko'p. Ko'rishlar mumkin. 85 ga 65 15 ikkitasi bepul, ikkitasi 100 ming so'mdan qolgan. Ko'raveringlar, o'zlariga shunday qilib beraveramiz. 95 ga 60 15 Larko Al sezon. Archa gulligidan olibdi ballon bu ham. Kimga banan sohasidan ishlar kerak bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqinglar. Ishdan chiroyli qilib beramiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.